the color of my blood. You're the cure, you're the pain. You're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do. Love me like you do, Şu yoqda nima chiqib ketdi bular? Chiqib Zaten 5 kishi ekansan, suyishtirib o'tib ko'zda suyasizlar. Bir buçuk almalıymış onu. Sen şu an başka iş olsa başka iş yap. Ona adam bulacağız mı? Olmasa da sana söyleyeceğim. Tamam mı? 1,5 yani. Ama yoldaşlar. Bildin mi bu? Allah'ım bazı işlerimiz uydurduk biz indirilen bir şeylerle oturduk. Aşnalar tostayla ne yapmayın? Setirler öyle de var, eşterler de bu. Yanıp koyar yazdım. Başka yerde dayı da Yok. Kamera var ki ben. Oğlunu bäriňe rezeredilen. Evet, keldi. Başına kelin bilan boatli bo'ldim. Nima dedi? Ko'p aytilgan gaplarga qo'shilamiz. Bu yil nasibda kelin to'yda o'tirganmiz, nevara to'ylarda o'tiryapti aslida. Eng yomon kunlardan dasturxonda kunlar bo'lsin-da. Bir şey demek. Bizler oğlanlar öğredim tost etmeni. Ben kıyırım, aydın. Ben oğlan. Olur. Kızlar Azizdir bizim Serdar, hani oturashın. Arslanlar nerede? İlk dost. Arslanlar. Neyli bıçak izin? Destek mi onlar? Evet. Tamam. Kelin bo'lmaydi. Bir dostayların çımıldır öyle. Ekranda sonra aytaman da. Valla coşsa baatlı olsun. Akamlar cicemem vefalı gelin cema olsun da. Bu aytlanıplar boşlam. Oldu mu? Oldu mu? Oldu o. Kısa kaptan. Kesti bunda. Yok yok o değil. Bu. Молодец. Bu mikrofon. Bo'yniga qo'ying. So'z yerda qo'l chaktirib. Sen bilma. Kelib Bugun akşam bu to'ylarda ham sog'-omon o'tkazaylik, qazosiz, belosiz. Nasib qilsa hamma bo'ydoqlar uylanib, to'ylar bo'lib, to'ylarga qilamiz. Mani boldum sen yaşamanı Qimmat bana bile her gün Qimmat bana bile her dem Yarım etme gün beni varım Sen men dünyada barım Yarım Hamma joyda To'g'ri, tera topib oling, damatchi doimo. Bol mahkam bo'lib yursin. Zaten mahkam u. Ko'ramiz endi. Ha, bu sog'lom yigitim. Benim kızım çiçeğim mecasında keçerim. Rahmat. Sen mi dersin saçın? Men dashing ham joy yo'q. Rahmat. Bella işi dolu var, ne demek takar? Oturmayın. Yok, arkasından mı? O tarafta. Ki? Elini birleştir. Bir ilk indirip qo'y bo'ldi. Aramağa doğurmasın. Yaxshi tingizlar, ayrilmasin. Seni mashinani oldidan kutaman. Maylimi? Aramağa Bo'ldi. Seni o'zim olib kutaman. Maylimi? Qo'sha qarib, egiz yigit qizlar qizlar ko'payib. Nasib qilsa. Hozir kelinimiz ushiraymi, qizimiz? O'rtada dayanmaz at ya. Başlamız şuraya ya. Ortada qara, o'rtada. Rahat bo'lmas. Ha, ha. Arkada bir men qo'shiradi diye. Boğatlı olsun. Hadi dostlar, dostlar, hadi. Qizlar ena zatini oldi. Oldu mu? Endi biz ketsak ham Mana qizimiz. Ol. Samolyotdan hadi endi kim Destini banka yatırma pullu. Biz chiqmaymiz, nima chiqamiz? Biz kelib kelib olmay kim chiqmaydi? Yo'q, bor chiqadi, chiqadi. Yo'q, men ochdan. Thank Qachon bitar akin qalb yarang? Qachon bitar akin qalb yarang? Yor bizdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yor bizdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Bir do'stim bor, eslar qani bolalikda. Bir do'stim bor, o'lgan qani bolalikda. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Наши ссоры не намерены, но, наверное, мы в любви потеряны. Мы с тобою так хотели бы остаться верными нашим всем словом о любви. Нет сомнений, каждое мгновение, когда ты рядом со мной, нет волнения, нет сомнений, каждое мгновение хочу быть рядом с тобой. Капли слез, как падали звезды с небес, когда тебя рядом нет. Капли слез, как падали звезды с небес, ты мой редкий амулет. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Капли слез, как падали звезды с небес, когда тебя рядом нет. Капли слез, как падали звезды с небес, ты мой редкий амулет. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Как будто ты Джульетта, восьмое чудо света. Я знаю, ты, не зная, покорила мое сердце. Hits.net birinchi musiqiy portal. Senga o'tgandim topishga sara. Voy jonona, bo'ldim senga parvona, rubo bo'y so'zi yo'q, so'zlab bergin janona, ko'ra mepa so'lasin, namunali foydali, to'lin bola chiroyli, gapimga javob. Sani o'zing bir yona, man bir yona, qadam bosma man tomona. Qoshingni qaro deydilar, qoshingni ko'rsat yor yor. Qoshimni ko'rib nima qilasiz siz akajonim? Yor yor, senga yoqalar maning, Versace yoki Gucci. Yo'lingda qolma maqtanchoq, yuz gapdan bir ish yaxshiroq. Senga olib keldim Zara, Louis Vuitton, pulim biton. Qoldirma hammani hayron, gaplaringni muncha Yonimga o'tir jonim. Chuchvarani xom sanabsan. Yuz gapingdan bittasida ma'no yo'q, javobim tayyor eshit aslo yo'q. Seni ko'rsam yetishmaydi havo yo'q, yo'limda o'ralashmagin maqtanchoq. Erka to'yim Barbie, shokolad mani, mashina bo'ldi pachaydi sama cho'q. Tegirmoni chaqbalagi, chimyonni yoqbalagi, nima kerak sanga ayt topildi manga. Sani o'zing bir yona, man bir yona, qadam bosma man tomona. Bo'lmagin atrofimda parvona, bo'larsan yona yona. Senga yoqalar maning, Versace yoki Gucci. Yo'lingda qolma maqtanchoq, yuz gapdan bir ish yaxshiroq. Senga olib keldim Zara, Louis Vuitton, pulim biton. Qoldirma hammani hayron, gaplaringni muncha Yonimga o'tir jonim. Chuchvarani xom sanabsan. Voy Ovchi chiqdi o'rmondan, choldi karmondan, yo o'lasan, yo qolasan, kim biladi? Kuyov bola qali tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin uvalli juvali. Qani sozanda, xonanda, karni, surni shoxidan o'ynab chal. Ey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey, modni kostum shimla muborak. To'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Nasipse kelinimiz quyruqchovday muloyim bo'lib, tatlı kelin bo'lib, nasipse o'g'limiz qizimiz ko'p bo'lsin, nasipse ukamiz. Allah'ım şu uydan xonadonlarimizdan to'ylar ayirmasin. Xudoyjon degan Ikrom ukamning to'yidan, bu kelinimizning oilasidan, hamma shu yerda qarab turgan qara ko'zlarning hammasi shularning baxtiga quvonib yashaydi. Xudoyjon degan kelajakda bizga eng mutlu bir oilalarning biri bu elimizga, vatanimizga, mashqalamizga obro'y keltirgan. Nasib bo'lsa qo'sha Allohim ulug' qizlarni ko'p ko'p hamisha elimiz oldi yursin. Xudoyjon degan hamisha bir ming gelin aziz oyog'ini qo'yindiz. Sen bana şu düşkün basmasın. Şu. O'zi ko'tarib ketsin. Bismillahirrohmanirrohim. Oyoq. Oyoq bosma endi qaranglar-da. Kirgan. Gele gele ben gelmedi. Hele ben. Hoş geldin kelinimiz uyimizga. Kelin salom qiladi qaynotasi Ikromjonga. Tez kelin qaynotasi Turkmanistondan oyoqlarining to'zi bilan o'g'lining to'yiga keldi. Umringiz uzoq bo'lsin qizimiz. Mana ulimiz, uyimiz, molimiz hammasi sizniki. Nasib bo'lsa baxtli qo'sha qarib hamisha. Kelin salom qiladi qaynonasi Gulbadam xonimga. Kelin salom qiladi kuyov jo'ralarga. Kelin salom qiladi Ildon mamasiga. Kelin salom qiladi Jo'ragul mamasiga. Kelin salom qiladi Ulg'uz mamasiga. Kelin salom qiladi Davman bobosiga. Turkmanistonda ko'rmanalaringizni jishtirib qo'yibsizlar. Kelin salom qiladi Suyundik tog'asiga. Kelin salom qiladi Marhal ammasiga, ammalarning bir tanasi. Kelin salom qiladi Muqaddas ammasiga. Kelin salom qiladi Sarvar xolasiga. Kelin salom qiladi Dilash xolasiga. Kelin salom qiladi Tiniq xolasiga. Kelin salom qiladi kim qoldi endi? Hamsiyalar. Rustam akasiga. Kelin salom qiladi Davlatay chechasiga. Kelin salom qiladi kamerachilarga. Kelin salom aytdim. Do'stlari qoldi, do'stlari. Kelinning dugonalariga kelin salom qiladi. Kelin salom qiladi Ro'za qayinsinglisiga. Kelin salom qiladi Nurona qayinsinglisiga. Kelin salom qiladi Kasagrandagi hamma ovqatchilarga. Kelin salom qiladi Ziyad qayniga. Yedining bir tane qaynasi, qaynisi bor. Kelin salom qiladi Zamira bekasiga. Zamira bekasiga. Yedinni Zamira bekasi. Ko'rmanangizni jo'nating, jo'nating Turkmanistondan qaytib. Hazrati Davud Davman boboning atidan. Kelin salom qiladi Davman bobosining atidan aqammani. Davman bobosining ko'rmanasi keldi surpriz bilan. Bizniki osh qilmagan biz. Yashang, ming yashang kelin, ming yashang, qo'sha qari kelin, молодец. Davman boboda odam bor bu. U yoq biz uchun. It's Moon and Nisha. Yeah. Kunim bir otar, misolim bir qafasimda jonim. Tashvishlarim yo'q, hayollarim ketadi sen tomona yorim. Yurasan beparvo, bema'no bersado jonim, mani qilding-ku sen ado. Kimni sen izlasan, o'ylasan, sevasan, bu hayotingda bormi bir ma'no? Hey, oh, hey. Sen meni sevishim bilmaysan jonim. Endi kimdir seni eslar. Let's go. Shake your body to the left, now shake your body to the left. Just take it to the beat and dance and clap, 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 clap. Ammo men emas, kimdir noz deb aytar, ammo men emas. So'zlaringga ishonar, ammo men emas. Men emas, yo'q endi bas. Chapga o'ngga qarayman, yo'qsin, yo'qsin jonim. Munisimga yetaman. Jigitlar keldi. Keldimi? Hali endi bir nasib qilsa u yog'ini ham yana ikkinchi yilimiz Turkmanistonda nasib qilsa. U yoqdan. Chiqib ketsin qizlarni alirga ham, qizlarga ham. To'ydan to'g'ri. Sarpaj oldu. Sarpaj oldu. Sarpaj oldu. Apashka, men tishingga pastga qulluqini, tez qulluqsin qilaylik. Tez qulluqsin qilaylik, o'tirangani. Yurtlarimiz qulluq bo'lsin, hammalarimizga nasib qilsa hamma yaxshi kunlarda, to'ylarda, bayramlarda sevgi qovushtiraylik. Avukat kızlarga avukat. Yok. Endi bir o'tiringizlar bir ovqatchiga. Gulmira opa, yoqlarim o'tirsin bir. Charchab qoldi. Charchab qoldi. Без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя дико мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, я найду тебя. Бурым мглой небо кроет, вихри снежные крутят. То, как зверя нас зовут, то заплачет, как дитя. И если ты найдешь во меня мне так, ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, я найду тебя. Mayli, yaxshi o'tirib. Mayli, telefon qilib turaver. O'tadimi turib, lekin o'zgartirman. Qaysi Yuvasi qo'yaymi, qaysi qo'yaymi? Yuvasi. Молодец, maşallah. Eski arabada C'ydi farları. Şeyler yok mu? Ledleri yok mu? C'ydi böyle. Yani buradan başlıyor böyle gidiyor. Bunun altta iki tane düzme var. Tam boynuzları var bu farların. Evet, bu boynuzun altında. Bunu komple kaplattırsan L olarak farlar değişiyor. Geliyor muyum? Arabanın her yerde şey geçiyor. Araj değişiyor. Ha, senin aldığın araba. Aslında araba değişiyor. 20 miktarda var. Şimdi 400, 420 yapmış. Daha mı iyi yani? Değişim bir 100 tane. 100 tane adam var. 100 bir de derin yaşama, bir de üstüne üstlük tesisat var. Onu çok 400'e de çok rahat. Çok rahat. Malika degan Malika degan singlar opalar bormi? Abdurahmon. Kerakli oila bo'lsin nasib qilingizlar. Ay, молодец. Aytgani kelsin, nasib qilsin. Aytganlaringiz. Bugün Azizbek oğlumuz bilan Dilfuza qizimizning bog'i to'yida o'tiribmiz. Kelinimiz, qizimiz, kelinimiz, qizimiz deymiz endi. Qizimiz. Nasib bo'lsa bularning baxtiga quvonib quvonishib o'tirgan odamlar bilan hamisha to'ylarning ustida, to'ylarda uchrashyapmiz. Qizimiz bilan o'g'limiz ham nasib bo'lsa eng kerakli odamlarning biri yetishib, ulug' qizi ko'p ko'p hamisha endi biz nima? Alla to'y demiştik, bilamiz. Azizbek ukamiz, Dilfuza singlimiz baxtli bo'lsin, qanoatli bo'lsin. Ilohim hamisha shu xonadonda to'ylar bo'lsin, to'ylar turmasin. Turkman elida hamisha to'ylar ko'p, hamisha to'ylar zo'r bo'lsin-da. Man bugun akajonim xonadonida to'ylardan keldik, to'ylarni ham zo'r o'tkazaylik. Mana bugun akamiz Turkmanistondan kelib Istanbul yurtida Venus tugun salonida 11 mart farzandi Azizbekning bir boshini qilyapti. Akajonimiz sizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Baxtdan qochib omadga qopilsin. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganida mehr chashmalaridan suv ichib baxtli hayot kechirsin. Kelib yerida men baxtliman degan kishilar shularning baxtiga havas qilib yashasin. Keladi mesela 96. Har doim Turkman elimda shunday to'ylar ko'payaversin. Yaxshilarimiz baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsin, taatli bo'lsin. Hemişe to'ylar üstünde görüşmek nasip etsin. Yaxshi baxtli. Hadi barın kim Yasir baxtli olsun. Assalom edilimni shuh yulduzlari. Assalom Muhammad o'g'il qizlari. Assalom Alpomish zurriyotlari. Assalom Turkmaniston elinin barchinoylari. Assalomu alaykum to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlari. Xush kelibsizlar deymiz. Azizlari, barchamiz o'rnimizdan turgan holda chiroyli guldiroz qarsaklaringiz bilan, san'atkorlar soz bilan, yor-yor sadosi ostida bugungi baxt visol kechamizning qiroli va qirolichalari bo'lgan kelin kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etib qolamiz. Marhamat. Barakalla sog'lig'ingizlar. Go'zal san'atkorlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin. Kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam, bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi alpomish yigit, kuyov to'ra kelin muborak bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kuyov bo'libsiz, biringiz kelin, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bugun yoshlari, baxt visol to'ylaringiz. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni o'zbekona urf-odatimiz bo'lgan kelin salomlar bilan boshlaymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlarga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Avval Xudoga salom, payg'ambarlarga salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Salom salom yor yor. Uyning katta bekasi, sevkalitining egasi, toza noqa shumasi, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Pullar yig'ib qo'y bergan, sarpoga mashina qo'y bergan, sepganini olishga qo'y bergan. Kelin salom yor yor, qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. To'g'rida steyklar keldi, tiramisu cheesecakelar keldi, amma xolalar keldi. Kelin salom yor yor, qabul aylang amma xolalar, sizga salom yor yor. Malibu Mercedes haydagan, hech narsadan qaytmagan, jiyanni sirini aytmagan. Kelin salom yor yor, qabul aylang amakidon, Makka tillo yo'lida, joy namozi qo'lida. Makka tillo yo'lida qabul aylang dod buvijon, sizga salom yor yor. Charchamaydi mehnatdan, qo'li ko'ksida hurmatdan, iymoni bo'l haqiqatdan. Kelin salom yor yor, qabul aylang o'zbek xalqi, sizga salom yor yor yor. Barakalla azizlar, qarsaklar bo'lsin. Barchalaringizga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Kelin kuyovlarimizga esa baxt tilab qolamiz. Endi esa kuyovlarimizdan iltimos qilamiz. Kelinoyimizning oydek go'zal chehralarini ochib qo'yishini so'raymiz. Baland uyning jomidan, kelin pashsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom va salom, kuyovlarimiz uchun kelin salom muborak bo'lsin. Kelinoyimizning oydek go'zal chehralarini ochib qo'ying. Olib ro'molini boshimdan, silolasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak kuyovlarimizga toy ekan deb kelin kuyovlarga chiroyli qarsaklar chalib qo'yamiz azizlar. Endi esa azizlar davrani kengroq olamizda kelin kuyovlarimizni davramizga vaqt soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Kelin kuyovlar uchun vaqt sozi yangrasin. Roziman hatto yor ikki dunyo bir seni sevging aylasa ado, shunda ham olgu yana o'zingdan har bir so'zingdan dardimga davo. Orim seniki, yuragim seniki, qalbim seniki, hayotim seniki, bilsang sen uchun yaralganman-ku. Umrim har bir kun, onlari seniki, go'zal kechayu tonglari seniki, nasib etsa bas abadiyman. Sen bilan yonsam, sen bilan kuysam, seni dardingu tabibing bo'lsam, umringga yo'ldosh, dilingga sirdosh, Tangri juft qilgan habibing bo'lsam. Orim seniki, yuragim seniki, qalbim seniki, hayotim seniki, bilsang sen uchun yaralganman-ku. Umrim har bir kun, onlari seniki, go'zal kechayu tonglari seniki, nasib etsa bas abadiyman. Barakalla kelin kuyovlar, baxtli bo'ling deymiz. San'atkorlar so'z bilan, chiroyli qarsaklar bilan kelin kuyovlarimizni bezatilgan dasturxonlarga o'tishlariga ruxsat beramiz. Gelir gelir. Salom so'zi muqaddas, salom o'zi muqaddas. Salom deymiz tog'a xola ammaga, salom deymiz hammaga. Assalom o'zbegim qavmi qarindoshdan salom. Ona yurtim Turkmaniston bog'i Bo'stondan salom. Tengi yo'q ayri bobosh va bosh qaynar bobo. Elim, yurtim, vatanim Turkmaniston yurtimdan salom. Assalom vatandoshlari, mohira qalam qoshlari, bahodirlar nodirlari, ulug' ishga qodirlari, musofir yurtda yurib, xizmat qilib yurganlari, dollar terib yurganlari, xizmatkorlar assalom, ijodkorlar assalom, san'atkorlar assalom. Shunday go'zal to'yni boshlagani otajonlar, onajonlar, opajonlar, akajonlar assalom deymiz. Assalomu alaykum qalbi qaynoq otaxonlari. Assalomu alaykum mehri daryo onaxonlari. Assalomu alaykum uzoq yo'lni yaqin qilib kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlari. Xush kelibsizlar bugun Davronovlar hamda Boyirovlar xonadonining to'y dasturxoniga deymiz. Oyoqlaringizga azizlar hasonatlar deymiz. Azizlar, bugungi baxt hisob kechamizni boshlab berish uchun, ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovto'ramizning tog'ajonisi Suyundik tog'asini davramizga chorlab qolamiz. Keling Suyundik tog'asi, bor bo'lsangiz to'yimizni chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zali shunday shirin damlar bilan, ertayu kech umrimizga umr qo'shar. To'yning hayzi, to'yning ko'rki sizday pahlavon tog'ajonlar bilan deb so'z navbatini Suyundik tog'asiga beramiz. Marhamat. Rahmat sizlarga berishimiz. Assalomu alaykum uzoqdan kelgan mehmonlar. Mana bugun Aziyaning to'yi. Aziyaning kelin bilan baxtli bo'lsin. Otasi va enasi vefalı, vatanı vefalı, kelin kuyov bo'lsin. To'yda ochiq deb o'ylayman. Sog' bo'ling tog'ajonimiz, sizga ham uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilak tilab qolamiz. Aziz kelin kuyovlari, men ham sizlarga tilayman olam olam baxt. To'rtta farzand naq, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, 1000 dollar oylikni, uchastkaning dadasini, mashinaning modasini, bilagi bo'yinlaringiz tillolarga, xarmoningiz g'allalarga, xonadonlaringiz esa farzandlarga to'lsin deb tilak tilayman. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asaldek uzoq bo'lsin u, hayotingiz esa asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Baxtli bo'lingizlar kelin kuyovlari. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib baxtli hayot kechiringizlar. Baxtingiz o'zingizdan ham, to'yingizdan ham go'zal bo'lsin. Nasib bo'lsa Kuytantog' elida man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizni ko'rib, sizlarga havas bilan qarasin deymiz. Bu kuni baxt to'yingni tutibsan ekan, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlarga, nurlarga to'lsin. Qar ochilgan bog'da guling so'lmasin. Gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Visol kechasiga yetibsan ekan, tilagim shu sizga malol kelmasin deymiz-da, kelin kuyovlarimizni o'tirishlariga ruxsat beramiz. Marhamat. Yana bir bora sizlarga xush kelibsizlar deymiz. Mana bugun Kuytantog' elimizning Kirov uchastkasida yashaydigan Davronov Ikrom akamiz Turkmanistondan bugun Istanbul yurtiga o'zining jajjigina farzandi bo'lgan Azizbekjonning bir boshini qilar ekan, albatta Davronov Ikrom akamizga hamda Gulbadomxon yangalarimizga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa Dilfuzaxon sizning uyingizga kelin emas, qiz bo'lib mehr berganlari rost bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Boyirovlar oilasida Qultur akamiz hamda Olmaxon opalarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari, qizaloqlari bo'lgan Dilfuzaxonni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan. Bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa Azizbekjon sizning uyingizga kuyov emas, o'g'il bo'lib kelganlari rost bo'lsin deymiz. Ikkala oilaga ham to'ylar muborak bo'lsin deymiz azizlar. Aziz to'yga kelgan mehmoni mezbonjonlar, oldingizga qo'yilgan noz ne'matlardan yeb ichib o'tirib, bugun kelin kuyovlarning hamda to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Barchalaringizga yoqimli ishtahalar, xush kayfiyatlar tilab qolamiz. Kelin kuyovlarga esa baxt tilaymiz. Azizlari, chin qo'shiq har doim yuraklardan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni dilga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Shunday ekan azizlar, navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga, Kuytantog' elimizning bulbulga sanoatkori, Kuytantog' elimiz Istanbul yurtimizda ham elimiz xalqimiz ardog'ida bo'lib, elimiz xalqimiz oldida labbay deb xizmat qilib kelayotgan ukajonimiz Shozamonjon Ochilov hamda O'lyaxonim Panjiyeva bugun sizning xizmatingizda. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin Shozamonjon, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi, yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadah, Turkmaniston to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kuyov to'ra kelinchakka jur bo'ladi. Shozamonjon qo'shiq aytsa o'ynay bering. Kirov elning, Kuytantog'ning to'ylari doimo ajoyib ham zo'r bo'ladi deb navbatni xush ovoz san'atkorlarimizga beramiz. Hozir sizlar uchun Shozamonjon Ochilov sara qo'shiqlari bilan tinglaydigan, lazzat olib yemak yeydigan qo'shiqlaringiz bilan davramizga chiqadi. So'z navbati Shozamonjon Ochilovga. Zarafshon bo'lib jo'shib, qo'shiq aytgin Shozamonjon, ilhomga ilhom qo'shib, jo'shib, jo'shib aytgin Shozamonjon. Ey rahmat, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyovimiz baxtli bo'lsin. Azizbek, Dilfuza baxtli bo'ling, taxtda bo'ling. Shu yerga kelgan barcha mehmonlarimizga ofiyat bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Hamisha shu xonadonimizda to'ylar bo'lsin, to'ylar ko'paysin. Turkman elimda hamisha to'ylar bo'lsin. Barcha qo'shiqlarimiz aziz mehmonlarimiz uchun. Qani davom qilamiz. Siz kutgandek bizlar bunday sevolmaymiz. Nahot hamma uchgan bo'lsa boyliklarga, sevishni kim qo'yibdi oddiylarga? Ko'nglingizni bering o'sha jiddiylarga, sevishni kim qo'yibdi oddiylarga? Hayot yo'q. Berekalar, to'ylar o'tsin. Sizlar uchun duo qilamiz. Azizbek do'stimiz uchun, Dilfuza singlimiz uchun vaqt tilaymiz, omad tilaymiz. Barcha mehmonlarimizga omad bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Baxt tilaymiz do'stlar, baxtli bo'ling, taxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Baxtli bo'ling, kelin kuyovlarimiz baxt tilagan insonlar bo'lsa, kelin kuyov shunday qilamiz. Kelin kuyovlarimizning shunga barcha mehmonlarimizdan bitta qarsak istaymiz. Shu insonlarimiz baxtli bo'lsin degan bo'lsa, bitta qarsak bo'lsin. Ey rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Ilohim baxtli bo'ling, taxtli bo'ling. Har vaqt uchun sizlar uchun. Güzel. Beş gittim beş. Yaşlık vaxtını ister, məktəb vaxtını ister. Varamız məktəbə, hər vaxta mərkəbə. Ayrılmasın dostlar, biri-birindən asla. Yanında hər daim, aman olsun dostlar. Yaşlık vaxtını ister, məktəb vaxtını ister. Varamız məktəbə, hər vaxta mərkəbə. Ayrılmasın dostlar, biri-birindən asla. Yanında hər daim, aman olsun dostlar. Çoğralarım var, çoğralarım var. Her yanımda bir yanımda çoğralarım var. Toylarımda yanda, her daim her anda. O'ynaymiz. Ceylan, gönlüme mene, sevgime mene Ceylan. Dillerim mene, dillerim mene bayram. Canıma bayram. Ceylan, gönlüme mene, sevgime mene Ceylan. Hayır olsun. Dillerim mene, sevgime bayram. Canıma bayram. Kim gidersin? Thank you. Sevmayman, sevmayman, sevmayman. Sevaman deb sevmadilar o'zgasini, tanlab hamki sira baxtli bo'lmadilar. Ko'nglim bilan o'ynashganlar nima uchun sevgandirlar, yolg'onda kam suygandirlar, qarang bugun kuygandirlar. Ko'nglim bilan o'ynashganlar menda qolmadi dil, menda qolmadi ko'ngil. Endi hech qachon sevmayman, sevmayman, sevmayman. Menda qolmadi dil, menda qolmadi ko'ngil. Endi hech qachon sevmayman, sevmayman, sevmayman. Yurishibdi otang qilib, eh o'zini bag'rim qilib, gulman berdi qoldi qurib, ko'nglim bilan o'ynashganlar. Sevaman deb sevishmadi, sevgani bu bilishmadi, qadrimni hech bilishmadi, ko'nglim bilan o'ynashganlar. Menda qolmadi dil, menda qolmadi ko'ngil. Endi hech qachon sevmayman, sevmayman, sevmayman. Menda qolmadi dil, menda qolmadi ko'ngil. Endi hech qachon sevmayman, sevmayman, sevmayman. Yetgani yo'qman, erkagida pizmon, ilk boshdan ayladim seni tutdi osmon, osmonni ustida yulduz oy bo'lsin, boshlaydi her yuz Ay yüz kuy kuy, kır yüz kuy kuy, al ko'ngil bir Yakalarsan. Barakalla. Barakalla, sog' bo'lingizlar, san'atkorlar. Davramiz o'yinchilari, oyoqlaringizga, qo'llaringizga sog'liq tilab qolamiz. Mehmon yaxshi bo'lsa, mezboni ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa, mehmon ko'payar. Mehmon u mezbonlar ko'paysa elda, shunday to'kin sochin to'ylar ko'payar. Azizlar, shunday to'kin sochin to'ylarimiz ko'payib bersin deymiz. Ilohim baxt o'psin peshonangizdan, baxt doim atlab o'tsin ostonangizdan. Davlat ortingizdan ergashib yursin, do'stlar arimasin kashonangizdan. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechangizga san'atkorlar o'zining sho'x-sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari, dasta-dasta gullari, sovg'ayu salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan endi azizlar, so'z navbatini, tabrik navbatini qudag'ayjonlardan kelinoyimizning Uljamol yangasi Feruzaxon opasi hamda Dildaroxon singillarni davramizga so'zga chorlab qolamiz. Kelingizlar, so'z navbati, tabrik navbati yangalar va opajonlar, singiljonlarga. Soy suyi jimmiri jimmiri, soyalar etmas g'immir. Sen singlingga baxt tila, Feruzaxon singiljonim bir umr deb so'z navbatini, tabrik navbatini Feruzaxon opasi, Uljamol yangasi hamda Dildiroxon singillariga beramiz. Kelingizlar. Assalomu alaykum. Kansinglim Dilfuza, kuyovimiz Azizbek, baxtli bo'ling. Mashg'ulotlarni kichik podarkam vardı. Halamı da, teyzemi de ortaya davet ediyorum. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana shu bugun singlim Dilfuza, uni umrlik yon yo'ldosh bo'layotgan kuyovimiz Azizbeklarning bir to'yida o'tirar ekanmiz. Men ularga bir umr baxt tilayman. Eng yomon kunlarida ham shunday bo'lib o'tiraylik. Oilamiz nomidan podarkam bor edi, shuni topshirishga ruxsat bersangiz, enamni ham o'rtaga taklif qilaman. Xudo bobomizni ham o'rtaga taklif qilamiz. Opam Dilfuza, jizzam Azizbek, baxtli bo'lingizlar. Oilamizning nomidan bizdan kichkina podarkamiz bor edi, shuni topshirishga ruxsat bersangiz. Sog' bo'lingizlar deymiz. San'atkorlar chiroyli soz biladi. Yangajonlar, opajonlar, singiljonlar. Akajonimiz, sengajonimiz. Azizlar, yana shunday so'z navbatini, tabrik navbatini kelinoyimizning sinfdosh do'stlariga beramiz. Kelingizlar, sinfdosh do'stlari, so'z navbati, tabrik navbati do'stlarga. Do'st didorin ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Kelingizlar, yurak do'stlari, sinfdosh do'stlari, so'z navbati, tabrik navbati sizlarga. Do'stlik o'zi bir shisha, sinsa aslo tuzalmas. Do'stligingiz chin bo'lsa, uni hech kim buzolmas deb so'z navbatini kelinoyimizning sinfdosh do'stlariga beramiz. Marhamat. Klassdoshimiz Dilfuza, kuyovimiz Azizbek, bugun sizlarning nikoh to'ylarida o'tirar ekanmiz. Nasib qilsa endigi yil ishlab nevara to'ylarida o'tirmoq nasib qilsin. Iloyim hayotlaring o'zlaringizdan chiroyli bo'lsin, nima orzu niyat qilgan bo'lsanglar barobar yetishmak nasib qilsin. Baxt tilayman sizlarga. Klassdoshimiz Dilfuza, kuyovimiz Aziz, baxtli umr, eng yomon kunlar ham shunday bo'lsin. Hamisha to'y deb kerak sizlarga. Klassdoshimiz Dilfuza, kuyovimiz Azizbek, baxtli bo'lsak nasib qilsa, umrlaringiz uzoq bo'lib nasib qilsa, hamisha to'y deb to'y jerlarda o'tirishak nasib qilsa, baxtli bo'ling. Kichkinagina bir sovg'amiz bor, shuni topshirishga ruxsat etasiz. Sog' bo'lingizlar, do'stlarimiz, do'stligingiz abadiy bo'lsin. Sinfdosh do'stlari, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Barakalla deymiz. Azizlar, bugun to'yimizning juda ham chiroyli o'tishlari uchun to'y egalari nomidan davramizga chiroyli ro'mollar, ko'ylaklar prizga tashlandi. Yana shunday ajoyib prizlardan Gulmira yangasi kuyovto'ramizning 2 ta ro'mol, Davlatay yangasidan ham 2 ta ro'mol davramiz o'yinchilariga prizga tashlandi. Azizlar, endi esa davramiz o'yinchilari bo'lgan chiroyli o'ynagan yigit va qizlarimizni davramizga prizlarga chorlab qolamiz. Sharafat diktor opamiz, Gulnora opamiz, Gulmira, Yulduz, Maryam singillarimiz davramizga sizlarni taklif etamiz. Prizlar sizlar uchun bo'lsin. Sharafat opamiz, Gulnora opamiz, Gulmira, Yulduz, Maryamxon singillarimiz san'atkorlar chiroyli soz bo'lsin. Azizlar, yana shunday prizlarimiz bor. Kelinoyimizning O'rol akasining do'stlari, Kamoljon oshnasi, Boqish tog'asi, Ramazon amakisi, Chora amakisi, Saydulla do'sti, Aziz oshnasi, Atashka armiysi hamda Bahrom Bo'rigul Ro'za singillarimiz, Gulnoz Yulduz, Dilnoz Aynura Malika, Nodira singillarimiz kelingizlar, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Prizlarni sizlarga chorlab qolamiz. Barakalla. Baxsh tog'asi. Kamol oshnasi. Chora amakisi. Ro'za. Atash armiysi. To'ydan to'yona bo'lgan prizlaringiz, sovg'alaringiz muborak bo'lsin deymiz azizlar. Shunday ekan yana davramiz o'yinchilari, kuyovto'ramizning do'stlari, Kirov elimizning pahlavon yigitlari. Sizlar uchun ajoyib prizlarimiz bor. Kuyovto'ramizning do'stlari, barchalaringizni davramizga taklif etamiz. To'y egalari nomidan, kuyovto'ramiz nomidan sizlar uchun ataylangan prizlarni topshirib qo'yamiz. O'ynab olingizlar yigitlarimiz, san'atkorlar chiroyli soz bo'lsin do'stlar uchun. Kuyovto'ramizning do'stlari, Suhbat, Arslan. Barakalla do'stlari. Barakalla sabringizlar do'stlari, do'stligingiz abadiy bo'lsin. Ilohim shunday do'stlaringizning yaxshi kunlarida, to'ylarida xizmatda bo'lib beringizlar. Barchalaringizga sovg'alari muborak bo'lsin deymizda. Yana so'z navbatini xush ovoz san'atkorlarimizga beramiz. Torim kuylar qo'limda, nur fayondoz elimda, hurmati bor Istanbul yurtimda, Shahzaman joni sizlar uchun kuylaydi. Yayramoqda kuy navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang azizlar, davramizga, raqsga, prizlariga marhabo deymiz. Do'stim, do'stim. Do'stim ikkinchi partiya bo'ladi. Yangilarni shu qo'yamiz. O'zlarimizning xorizmcha qo'shiqlar bilan birgalikda barcha mehmonlarimizni, opalarimizni, singillarimizni, aka-ukalarimizni davramizga taklif qilamiz. Sizlar shu davom qilamiz. Qani mehmonlarimiz shu. Qani o'ynaymiz. Qani yigitlarimiz, mehmonlarimiz, singillarimiz, sizlar. Yangi qora qizi Aqto paymonasin buzib. Ey yorim yangi qora qizi Aqto paymonasin buzib. Ezib ezib ketganda yor yoqqanda qor. Ezib ezib ketganda yor yoqqanda qor. Yoqqanda qor ketganda yor. Ketganda yor yoqqanda qor. Ey kim keladi Yoshliklar, o'tar sho'xliklar, yetmaganim to'ldiradi do'st. Qayda yursam esdan kelar do'st, do'stlarini o'ylab kular do'st. Qo'shib kulgilar sizlarga, xabar qilib qo'ydim ya do'st. Qayda yursam esdan kelar do'st, do'stlarini o'ylab kular do'st. Qo'shib kulgilar sizlarga, xabar qilib qo'ydim ya do'st. Yaxshi kunda holingdan xabar olgan do'st. O'tar yoshliklar, o'tar sho'xliklar, yetmaganim to'ldiradi do'st. Do'stlar qo'shiq. Aman do'stlar do'stlar. Boru yo'g'imda, yaxshi kunda holingdan xabar olgan do'st. O'tar yoshliklar, o'tar sho'xliklar, yetmaganim to'ldiradi do'st. Ay maşallah. Do'stlar o'rtasida, ey do'stim do'stlar. O'ynaymiz. Do'stlar bo'lsin. Ey do'stlar. Aziyanın güzeli. Bana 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 bana. Üskünde bana güvende bana. Bana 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 bana. Orta Asya'da sen yagana. Gangnam Style. 오빤 강남스타일. Танцуй со мной, потанец мой, взмахни рукой, танцуй со мной, потанец мой, взмахни рукой, танцуй со мной. Танцуй со мной, потанец мой, взмахни рукой, танцуй со мной, потанец мой, взмахни рукой, танцуй со мной. Hadi canım, hadi canım. Hadi canım, hadi canım. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. Oilaringizga sog'lik tilab qolamiz. Ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilak tilaymiz. Azizlar, yana davramiz o'yinchilari bo'lgan shu yerda chiroyli o'ynagan o'yinchi qizlarimiz, opalarimiz, ukalarimiz bor. Albatta Ra'no opamizni, O'liyaxon qo'shiqchi qizimizni, Daston ukamiz, Zakir akamiz hamda Panja akalarimizni davramizga prizlarga chorlab qolamiz. Keling Zakir aka, siz uchun ajoyib prizlarimiz kutmoqda. O'ynab olingizlar. Panja akamiz, Zakir akamiz, Daston akamiz, Dilmurod ukalarimiz ham bor oramizda. Kelib o'ynab olingizlar. San'atkorlar chiroyli soz bo'lsin. Dilmurod akamiz, O'liya, Ra'no, Zakir akamiz, Daston akalarimiz. O'ynab olingizlar. Hop, to'ygalar topshiramiz prizlarni. To'ygalar. Hop. Sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar. Yeganingiz qo'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Nega yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz azizlar, barcha-barchasi bardosh bo'lsin deymiz-da. Albatta kelin-kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etib qolamiz. Kelin-kuyovlar uchun shirinliklar kesish zamoni, pasta zamoni. Marhamat san'atkorlar chiroyli so'z bilan kelin-kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etamiz. Hamda so'z navbatini do'stlarga beramiz. Kelin-kuyovning do'stlari, guvohlari. So'z navbati sizlar uchun bo'lsin. Chamanzor bo'ldi qadning niholi, yasman otadir zulfning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga urarding. Ko'zni qamashtirgay oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak. Kelinchakning baxtiyor husni muborak. Bu uyda falak yoz chirog'i bo'lsin. Yaxshi yomon kunda bir tog'i bo'lsin. Lutfi nazokatning vafo bobida yoringning yarashgani hamrohi bo'lsin deb kelin-kuyovlarimizni to'y davramizni qo'lga taklif etamiz. O'rtaga kelingizlar kelin-kuyovlar. Kelingizlar kelin-kuyovlar, davramiz o'rtasi sizlar uchun bo'lsin. Ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin. Oila iqboli yaraqlab tursin. Bor tovoq, kel tovoq o'rtada sinmay, xudo qudag'ayjonlar doimo bir-birini so'raqlab tursin. Sevgingiz yuraklarda yagona bo'lsin. Yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan har qanday ona dunyoda kir elida eng baxtli qaynona bo'lsin deymiz-da, kelin-kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etamiz. So'z navbatini do'stlarga beramiz, kelingizlar. So'z navbati, tabrik navbati do'stlarga. Do'stim ko'p dema, do'st ko'pni qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydi, chin do'stini sotmaydigan do'stlarimizga so'z beramiz. Kelin-kuyovning guvohlari, do'stlari, so'z navbati sizlar uchun bo'lsin. Boshliq nasib qilsa kelin bilan baxtli bo'lib, eng yomon kunlar ham shunday kunlar bo'lsin-da, hamisha dasturxonim to'gin chochin bo'lsin. Nasib qilsa kelin ham qaynotasi bilan qaynonasiga kelin emas qiz bo'lsin inshaalloh. Nasib qilsa endigi yillar nasib qilsa Beshik to'ylarni o'tirayapti. Nima deymiz, qolgani ham Kerib kolxozidan hammaga salom, bir kelin salom Kerib kolxozi uchun. Ne deymiz? Hamma uchun. Ey yashang kelin, sog' bo'ling, baxtli bo'ling. Boshliqlar ortidan bir kichkinaroq padarkamiz bor. Shunda qolgani ham boshliq 95 lar ortidan yedingmi bir bo'ldi. Ko'p emas. Barakalla kelmaymiz. Keltiramiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. So'z navbatini kelmayimizning do'stiga beramiz, marhamat. Dilfuza opa, Azizbek jiza, baxtli bo'linglar. Barakalla, sog' bo'linglar, san'atkorlar chiroyli soz bilan do'stlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Marhamat. Do'stlari, sovg'alar tayyormi do'stlari? Marhamat. Barakalla do'stlari. Do'stingiz abadiy bo'lsin. DJ Merdad presents. Azizlar, endi esa davramizga shirinliklarni keltiramiz. Pasta zamoni shirinliklar davramizga keltirilsin azizlar. Kelin-kuyovlar, bir-birlaringizga shunday shirindan shakar bo'lib yeringizlar. Baxtingiz shirinliklar kabi go'zal, taomlari kabi shirin bo'lsin deymiz. Aziz kelin-kuyovlar, sizlarga baxt tilaymiz. Kuyovjo'raning do'stlari, shampanskilar bilan sizlarni davramizga taklif etamiz. Bormi shampanskilari do'stlari? Aziz kelin-kuyovlar, men ham sizlarga tilayman. Olam olam baxt, to'rtta farzand naf, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini. Ilohim baxtli bo'lingizlar. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib, baxtli hayot kechiringizlar. Bir-birlaringizga shunday shirindan shakar bo'lib yeringizlar. To'ygalari Ikrom akamiz, kelmayimizning onajonlari kelingizlar, sizlar ham shirinliklardan totasizlar. Davramizga yaqinroq kelingizlar, onajonlari, otajonlari. Dunyolarga olishmasman bor jahonim, Alloh menga berib qo'ygan sayabonim. Yo'lingizga gul topolmay falak jonim, sizni qanday quvontiray otajonim, to'ylar qilib sevindiray onajonim. Ulug'laysiz har lahzada nomimizni, ilm ichra ardoqlaysiz shonimizni, bitim qilib o'stirdingiz nonimizni. Sizni qanday quvontiray onajonim, to'ylar qilib farzand ko'rib sevindiray otajonim. Ota-onalarimiz boshimizga doimo omon bo'lsin, sog' bo'lsin deganda bir ota-onalar uchun chiroyli qarsalar chalib qo'yaylik do'stlarimiz. Otangni ardoqla, onangni asra. Joningning chiroyi bolangni asra. Xastasan ichki yut, nolangni asra. Bir kunda bir marta ota, onam deb yashang. Ota-onalarimiz omon bo'lsin, do'stlarimiz. Şampanskilar bilan sizlarni davramizga taklif etamiz. Şampanskilarni ichamiz. Bu kun için ichamiz do'stlari. Qayg'u-g'amdan kechamiz do'stlari. Shunday go'zal davrada şampans ochamiz do'stlari. Do'stlari, qani oling ichamiz do'stlari. Bugungi shod kunimiz uchun, istiqolar kunimiz uchun, bu ajoyib kunimiz uchun şampans ochamiz do'stlari. Qani oling do'stlari, ichamiz do'stlari. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, qadahlar jarangi yulduzga yetsin. Yulduz ham qo'shilib to'y kechamizga. Baxtli sonli kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda kuyatamiz borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, kelinoyimizning sog'lig'i uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim shunday qadahni, shunday ajoyib yigit qizlarimizning borligi uchun. Barakalla do'stlari, do'stligingiz abadiy bo'lsin. Dunyo o'zi 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir kunlik, mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda shunday Kirov elimizning yigitlariday ajoyib Do'st kerak. Barakalla do'stlari. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir. Har bir harfi mardlik uchun tijoratdir. Erkaklar bor, erkak deyishga hijolatdir. Keng bo'lsin imkoniyat, keng bo'lsin. Erkak boshi tog'lar bilan teng bo'lsin. Yuragida sevgi bo'lsin, dard bo'lsin. Yigitlarimiz Kirifiyni yigitlariday mard bo'lsin deb qarsaklar chalamiz. Mard yigitlarimiz uchun qarsaklar bo'lsin azizlarim. Endi esa kelin-kuyovlarimizning opalari, kelin-kuyovlar uchun atalangan baxt uzuklarini, nikoh uzuklarini taqib qo'yamiz. Kelingizlar, nikoh uzuklarini taqamiz. Kelinlarimizning do'stlari, opajonlari, kelingizlar. Nikoh uzugini bitganda qalam xonanda kuylasin sidq vafoni. Do'sti qadrdonlar, buning boqshomi? Nikoh uzugining aziz mehmoni. Qadahlarning shuh jarangi olam aro ketdi bu kuni. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bu kuni. Hur elimning izzazidan, muhabbatning shuh sozidan. Ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bu kuni. Orzularning orzusiga Azizbekjon ukajonim yetding bu kuni. Baxt to'yida xizmat qilish bizga nasib etdi bu kuni. Baxtli bo'lingizlar kelin-kuyovlari. Shunday bir baxt topingki, arzimas ko'ngling ichra pushaymon bo'lib yurmangiz. Shunday bir baxt topingki, man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizga havas qilsin deymizda, kelin-kuyovlar uchun baxt uzuklari uchun chiroyli qarsak bo'lsin do'stlarimiz. Baxtli bo'lingizlar kelin-kuyovlari. Ilohim kelin-kuyov yashasin inom, sevgilari doim bor bo'lsin. Men yetishtirib sevgi g'ashtini, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin, to'rtta bo'lsin, yana qizlari deb tilaklar tilaymiz-da. Kelin-kuyovlarimizni davramizga, vals soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Chol Mahmudjon sozingni, Hofiz yigit Shozamonjon kuylasin. Davrani kengroq oling do'stlarimiz, kelin-kuyov vals soziga, baxt soziga. Marhamat. Çıkmadı yattın karanlığım. Sürmedim tarihlere altın harfle kalsın sevgilim. Bir xahish bor sana menden, derdim artıp ağır senden jigar jisanim. Qo'yma yaramanim, yanıya qalbim o'ti senden, yog'day sololmas kuyundan, kuydirma yarim, dunyoda borim. Bir xahish bor sana menden, derdim artıp ağır senden jigar jisanim. Qo'yma yaramanim, yanıya qalbim o'ti senden, yog'day sololmas kuyundan, kuydirma yarim, dunyoda borim. Bir eğitmek mararım senin aşkına. Bir qatını aldım xurşid başım. Yüreğimden çıkmadı yatan kara gözlerim. Sürmedim tarihlere altın harfle yazılsın bugün. Bir xahish bor sana menden, derdim artıp ağır senden jigar jisanim. Qo'yma yaramanim, yanıya qalbim o'ti senden, yog'day sololmas kuyundan, kuydirma yarim, dunyoda borim. Bir xahish bor sana menden, derdim artıp ağır senden jigar jisanim. Qo'yma yaramanim, yanıya qalbim o'ti senden, yog'day sololmas kuyundan, kuydirma yarim, dunyoda borim. Başkasını sevolmayman endi menimcha, Boshqa biri bo'larmidi unga seningcha? Ishonginim bitmidi bir ko'rmaganimcha, Ko'ngilda kim borlig'ini bilmaganimcha. Ishonginim bitmidi bir ko'rmaganimcha, Ko'ngilda kim borlig'ini bilmaganimcha. Qip-qara boshqasini qarshi menimcha, Uzun emas sochlarini tor menimcha, Toza emas betlarini bog'i menimcha, Donglar otar kundoshini o'ylaganimcha. Toza emas betlarini bog'i menimcha, Donglar otar kundoshini o'ylaganimcha. Yanıp Barakalla o'zlarimiz, barakalla san'atkorlarimiz. Kelingizlar, davramiz qurida turingizlar. Sizlar uchun chiroyli qilib duo berib qo'yaylik. Ikrom akamiz, kuyovtaramizning otajonisi, tog'ajonlari, suyundik tog'alari kelingizlar. Kelin-kuyovlar uchun ajoyib duo berib qo'yishlaringizni iltimos qilamiz. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla taxlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz. Baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu shirin sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Baxtning gullariga ko'milib yashang. Sevgi sharobiga cho'milib yashang. Siz shunday yashang, baxtli yashang, doimo bir-biringizni sevib, sevilib yashang deb so'z navbatini Ikrom akamizga beramiz. Chiroyli qilib duo berib qo'yishini iltimos qilamiz. Assalomu alaykum, uzoqdan yaqin mehmonlar. Mana bugun Azizbek hamda kelinimiz Dilfuzaning baxt kechasi, nikoh kechasi. O'zimizga nasib bo'lsa shu ikki baxtli yoshlar uzoq umr, baxt salomat hamda eng kerakli boshqalarga berim bo'lmag'ini endi kim nasib bo'lsa shu bevak to'yida, chag'a to'yida o'tirmamiz hammamizga nasib bo'lsa inshaalloh. Sizlarga da shunga to'y kechirmamizni Bizning to'yimiz yaxshi o'tdi. Hammangizga kelganlaringiz uchun katta rahmat. Endi nasib qilsa kelinimizni Amin. Sog' bo'ling akajonimiz, duolaringiz ro'yobga chiqsin deymiz. Kelin-kuyovlarimizga yana bir bora baxt tilaymiz. Endi esa do'stlar uchun bir juft chiroyli qo'shiqlardan so'ngra yor-yor bilan kelin-kuyovlarimizni baxtli xonadonlarga kuzatib qo'yamiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmonlarga xayrli oqshomlar deymiz. Gülüm atrin qayga taraladi. Dersin, az dersin.